Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya Gentra avtomashina. Mana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2004-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. 1000 dollar bersa. 1000 dollar bersa boshida mana shu avtomashinani 1 yilga variantga ham xarid qilishingiz mumkin. Nomerlar mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Cobalt avtomashinasi. Mana Nexio 3 so'ragan obunachilarimiz uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Nexio 3 avtomashinasi. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Mana Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Spark avtomashinasi. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya Gentra avtomashinasi. Motorlarimiz o'zini motorlari 1.5 motor har doimgidek. Bu metan mı ki? Metan, zavodskiy metan. Zavodskiy metan o'rnatilgan mana. Bu taraflari hammasi toza. 115. Qaraverdim-ku. 15 ming. Balonlari yangi balonlar turdi. Bu zavodskiy balonmi yoki yangi qo'yilganmi? Zavodskiy radnoy balonlar o'zi. Salonlari hammasini ko'ramiz. Salon ichki qismi mana eshik avshukalari. Poliklarimiz bor, chihol qilinmagan. Ichki salon hammasi o'zini radnoy turibdi mana. Aytiladigan o'zgartirishlardan hech qanaqa qilinmagan. Orqasini ochamiz. Orqa eshik avshukalari, orqada ham poliklarimiz bor, chihol qilinmagan. Endi o'tishga turibdi yangi avtomashina. Shunqasi yo'q ekan ola. Radnoyda. Probega 15 000 km masofani bosib o'tgan. Orqasini ochib ko'rsak, orqasida zavodskiy metan. Hop, mana zapas balon. Hammasi umuman tushmagan ekan, yangi holatda turibdi. Narx qancha bo'lyapti aka? 115 deyapmiz. 115 000 narx qo'shyapti. Variantiga ham bormi? Yo'q, faqat narxga. Faqat narxga kelsa, bular qayerda ekan? Termiz. Termiz shahrida avtomashinasi. Nomerlarni bering. 94 kodi bilan 261 56 raqamlar. Mana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2004-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. MX dedizmi? MX. Motor qilingan, umuman kamchiligi yo'qmi bunda? Yaqinda qilib chiqilganmi? Bir oy ham bo'lmagan, yaqinda qilib chiqilgan. Propan ustanovka, metanmi? Metan ekan, metan. Metan ustanovka qilingan hammasi. Hadavoylarda hech qaysi kamchilik yo'q aka. Yon tarafidan ko'rinishi, variantiga hammasi kelsa bo'ladingiz. Variantlariga ham kelsa bo'ladi avtomashinani. Hozir salonlarni bir ko'rib o'taylik hammasini. 20 dollarlik mafon qo'yildi. Mana salonlar bu yerlarga nikellardan qilib chiqilgan avtomashinaga. Polik bor, chiqollar qilingan, baram qo'yilgan, magnitofonlar 120 dollarlik deyishyapti. Bu yerlarga ham nikellardan chiqilgan deflektorlarning yoniga probeg 131 000 km masofani bosib o'tgan. Tepa qismiga bunaqa qilib chiqilgan mana. Orqa eshiklari mana, eshik avshukalari. Polik, chiqol, hamma narsalari bor. Shunqasi yo'q-a? Bozorga tayyorlanmagan. Aha, shunqasi yo'q mana. Bir taraf ko'rinishlari, metallari bor. Kenot kolonkalar qo'yilgan, zapas balonlari ham joyida turibdi. Kraskasi qanday buni? Oldi krilosigami? Suyagi toza, oldi krilosiga ozginagina kraskasi bor ekan. Narxi qancha? 30 million narx qo'shyapti, kam bor avtomashinani. Variantlariga qanchaga kelsa bo'ladi? Boshdan qanchasini bersa? 1 yilga. 1 yilga kelsa bo'ladi, boshdan 35% ni bersa. Yo, boshiga qancha bo'ladi? 10 million, 1000 dollar bersa. Aha, 1000 dollar bersa boshida mana shu avtomashinani 1 yilga variantga ham xarid qilishingiz mumkin. Nomerlaringizni bering. Mashina Toshkentnik. 90 90 kodi bilan. 806 61 00 00. Mashina Toshkentning avtomashinasi. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Cobalt avtomashinasi mana. Motorlar har doimgidek 1.5 motor, metan ustanovka qilingan, ABS sistemasi mana. Akkumulyatorlar hammasi yangi holatda turibdi.
Yon tomonidan ko'rinishi. Balon hammasi yumshoq balonmi aka? Mana hammasi yumshoq balonlar taqib chiqilgan avtomashinaga. Salonni bir ko'rib o'tamiz hozir. Salonda eshik apshifkalari mana. Mana eshik apshifkalari Cobalt yozuvlarimiz bilan bo'liklarimiz bor, chuqur qilinmagan, barlar o'zini barlari qo'yilgan, probegini ko'rib o'tamiz. Hop, probegini bir ko'rib o'tsak. 103 ming mi? 103 ming kilometr, 103 ming kilometr masofani bosib o'tgan ekan avtomashina. Ha? Ichki sistemada hech qanday o'zgartirish yo'q boshqa. Shunkasi bormi? Yo'q, shunkasi yo'q. Orqasini bir ochoring aka. Hop, orqa eshik yashufkalari, orqada ham poliklarimiz bor. Chiqollar qilinmagan ekan faqat. Orqa balonlari hammasiga yumshoq balon taqilgan, 4 ta yumshoq balon. Metallar ustanovka qilingan. Zapas balonlari ham joyidami? Ha, zakon yangi. Narx qancha bo'lyapti buni? 85 million narx qo'shib, kelishtirib berishar. Variantiga ham bormi? Yo'q, naqd. Aha, faqat naqdga. Qayerda kedagi? Angor tumani avtomashina savdosi bo'lib qoldimi? Qanchagacha bermadingiz? 8 bo'lib savdosi. Qancha? 78 million bo'lyapti oxirgi savdosi. Bermagan narxingizga berasizmi 78 ga? Qo'ng'iroq qilsa. 78 dan tepasi. Nomeringizni bering aka. 99 kodi bilan 717 14 44. Mana Nexia 3 so'ragan obunachilarimiz uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Nexia 3 avtomashinasi. Motorlar 1.5 motor hammasi, 16 klapan. Akkumulyatorlar hamma joylari yangi turibdi avtomashinada. Zavodski balonlarda turibdi. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Eshik apshifkalari mana. Chiqal poliklari hal qilinmagan, probegini ko'rib o'tsak. Probega 4157 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Yo, orqasini ochib qo'ysak. Hop. Orqasi ham hamma joylari radnoy turibdi buni. Avval ushadiganman. Shumkasi bormi? Yo'q, shumka qilinmagan. Orqada benzinda yurgan avtomashina, hech qanday gaz balon o'rnatilmagan, toza turibdi. Aka narxi qancha bo'lyapti buni? 90 million. 90 million narx qo'yishyapti. Buni variantiga ham kelishsa bo'ladimi yo'qmi aka? Ko'tarmading 1-2 marta. Aka variantiga ham xarid qilsak bo'ladimi yo'qmi? Sotdik, hech qanday keldi. Aka? Variantiga xarid qilsa bo'ladimi yo'qmi? Lubay narsaga. Variantiga xarid qilsa, boshdan qanchasini bersa? 5000. 5000 ni bersa, qolganini variantiga ham xarid qilsa bo'ladi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 94lik. 267 77 70 raqamlari. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi MX pozitsiyami? Aha, MX pozitsiya. Bu propanmaga? Ha, propan. Gaz balonlari ustanovka qilingan. Motorlarda kamchilik yo'qmi? Aha, motor xadova hech qayerda kamchilik yo'q. Yon tarafidan ko'rinishi mana. 4 ta balonlar yangi mana. Orqa balonlarni ko'rsangiz, mana hammasi 4 ta balon ham yangi. Ha, salonni bir ko'ramiz. Salon mana. Eshik dafshifkalari hammasi poliklarimiz bor, chuqur qilinmagan, probeg 134 ming km masofani bosib o'tgan. Eshikni ochganimizda ichki tarafda manaki svetlar yonib turadi. Datchikda qo'shib qo'yibdi. Shumkasi yo'q ekan. Orqasini ko'rsak, orqasida ham manaki poliklarimiz bor, chuqur qilinmagan. Propan o'rnatilgan, aytib o'tdik. Shumkasi yo'q. Kraskasi toza dedingiz-a? Narx qancha bo'lyapti? 38 million narx qo'yishyapti, kam bor. Buni variantiga ham kelishsa bo'ladimi aka? Aha, faqat naqdga bermagan narx qancha bo'ldi? Savdosi bo'ldimi? 300. 34 million 300 bo'libdi. Bermagan narxiga berasizmi qo'ng'iroq qilsak? Yo'q, endi gaplashamiz. Aha, qo'ng'iroq qilsa, kelishsangiz bo'ladi. Nomeringizni yozib qo'ying. 90 kodi bilan 417 41 41. Mana Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Spark avtomashinasi. Oldi ablesovkalarni ko'rib turibsizlar, hammasiga nikellardan yopishtirilib chiqilgan avtomashinaga. Balonlarimiz 14 lik balonlar qo'yilgan, o'rtacha sistemda turibdi.
Salonlarni ko'rib o'tamiz. Salon. Yo'q aka, o'tiravering. Salon deb o'ylarda. Sizlar tushundim endi nima bor. Ha, polik chiqol hammasi bor, baram o'rnatilgan avtomashinaga. Hop, yana bundan tashqari salonimizda mana ko'rib turishlar, qo'shimcha o'zgartirish kiritmagan, tepasi tapilarga no qo'shibdi. Bu yerlarga nikellardan qilib chiqilgan, telefon qo'yadigan joylarimiz ham bor. Pravi qancha bo'lgan? Hop. Orqaga mana Mercedes stop faralari o'rnatilgan mana ko'rib turibsizlar. Aka probeg qancha bo'lgan? 181 000 km masofani bosib o'tgan. Kraskasi rodnoy maka? Kraskasi rodnoy avtomashina. Narxi necha pul bo'lyapti? Aka narxi necha pul bo'lyapti buni? 55 million narx qo'shyapti. Buni variantiga kelsak bo'lmaydimi? Bo'ladi, 40 ni bersa variantiga ham kelsa bo'ladi avtomashinani. Nomerlaringizni berib qo'ying. 94lik 464 50 57. 94lik 464 50 57 raqamlari.